Krossovka sevar klientlarimiz uchun ham обзор larga navbat keldi, qizlar. Mana bu qatori qaranglar, go'zalina bo'lib turishini ko'ryapsizlarmi? Shunaqa chiroyli modeldagi krossovkalarimiz bor, новинка model, qizlar, bahorgi variantda. И bularimizdan ustidan suv o'tmaydi. Hammasi Xitoydan kirib kelayotgan yangi modellar, qolib ketgan g'alati tovarlar emas, qizlar. Подошва si mana shunaqa balandgina variantlaridan ham bor. Bularni qaranglar, hammasi asaldek, qizlar. Xohlovchi klientlarimiz uchun ichi мех li variantlardan ham olib kelib qo'yganmiz. Mana, подошва lari ham balandgina. Так, bularni ham bemalol bahorlarda kiyaverasizlar, qizlar. И o'g'il bola, qiz bola tanlamaydigan, o'zimizni xodimlarimiz ham rosa kiyishdi bu modeldan. Zo'r turadi oyoqda, shimlar bilan ham, спортивный obrazlar bilan ham. Ichi мех lisidan bor, мех sizidan bor. Razmeri 40-41gacha, razmerga razmer точно tushadi. Bu yoq tarafda ham bor variantlarimiz, брендовый laridan.